do'stlar agar mendan nega bu daraxtni chopyapsan deb so'ramoqchi bo'lsangiz menda javobim oddiy shunchaki meni uyim oldin mana bunaqa daraxtdan edi u esa menga juda ham yoqmayapti shuning uchun mana shu daraxtni o'zgartirishga qaror qildim nima deb o'ylaysizlar yaxshi qarormi qaranglar qanaqa xunuk mana bu qop qora bo'lsa chiroyli emasmi mayli uyga qaytish kerak shunchasi menga aniq yetsa kerak uyni endi topish qoldi oy uy qayerdasan oh. uy nima balo u yashil zumrad bloklarmi bo'lishi mumkin emas yana qanaqadir mayoqni nuri ham bor qani yugurib boraylikchi bu yerda nimadir bo'lyapti shekilli bir balosi bo'lmasa qishloqda zumradli uyga nima bor degan savol meni qiynayapti qishloqmi nima balo deyapti u boshqalarga o arti salom bu yoqqa kel meni chaqiryapsanmi qishloqqa hozir faqat sen mana bu zumradli uying qayerdan kelib qolganini tushuntirib ber ha o'zim ham shu haqda aytmoqchi edim qara sen meni marsga tashlab ketgandingku esingdami nega tashlab ketganding deysan senga raketa ham bergandim qaytib kelibsan-ku mana qisqachasi o'sha kuni men yerga qaytib kelmoqchi bo'lib turganimda ulkan ko'rib qoldim keyin o'sha yerga kovlab oldim. Mana o'sha bloklar. yerga boklar o'ziam yergaqayk keyinbo'ib ketdi en ham olsh to'rtta nega uch ta ko'proq beraverdi e o'ma menda bunaqa zumradlardan juda ko'p lekin uyingga gap yo'q ha har bitta bloklarni o'zim qo'yganman qishloqi anavi tepadagi mayoqmi ha mayoq mayoqni qayerdan olding sen uham piamid bor da. g'alati sen bu qishloqlarga ha, ham zumrad tarqatayotganmiding ha hammaga tarqatayotgandim menda bunaqa zumradlardan juda ko'p seni uying dunyodagi eng qimmatbaho uyga o'xshaydi menimcha yur arti senga ichini ha? da wow, ham ko'rsataman bo'lmasa, senga juda ham yoqyaptiku uyim a Qara, eshik ham hattoki qimmatbaho araxdan qilingan Vau, hammasi yam yashil nimaga sandiq yashil emas yashili tugab qolibdida ha bu yerda qancha zumrad bor shularni hammasini kovlab olib keldingmi ha faqat so'ramasdan nars olma so'rasang beraman menga bitta zumradli olmadan berib yubor juda ham yeb ko'rgim kelyapti qani bitta yeb ko'raylikchi nimaga e, buni yeb bo'lmayapti bu zumradli olmani yeb bo'lmaskan aldoqchi shunchaki muzlatgichni ko'rib turganda muzlab qolgan lekin uyingga gap yo'q hattoki pechkang ham yashirin rangdami yoki ko'zimga ko'rinib ketyaptimi ochib ko'r bilasan ichiga nima qilibdi wow, voy juda ham yoqimli ko'rinar ko'rinarkan rostini aytsam yashirrang odamni tinchlantirarekan qayerga zumrad qo'ysa bo'lmasa o'sha yoqqa qo'yibsan o'ziham bu zumradni oynalaring ham yashil hattoki poling ham zumrad zumradni ustida yuribmiz arti e qaraa yana qanaqa qiziq narsa bor bitta ostiga chiqib ko'sak ani quyondek sakrayapman faqat ozgina boshni aylantirib yuborarekan sq sen qachon uchishni o'rganding churog'ing ishlaydimi o'zi nimagadir yonmayapti yo'q yaramaslar xitoynikini sotibdi ishlamayapti yaramas chiroq arti aytgancha seni oyog'ing tozamidi hozirgina o'rmondan keldim e aytmaysanmi hechqisi yo'q boshqasini sotib olarman ha mayli qishloq uyingni ko'rsatganing uchun rahmat men endi ketdim to'xta men senga yaxshiroq aytib beray men bu zumradlarni qanday topganimni yoki senga qiziq emasmi qiziq albatta bo'lmasam yaqinroq kel yaqinroq kelyapman sen meni tashlab ketganingdan keyin men tashqariga chiqdim va nihoyat tashqariga chiqdim e endi tezroq uyga ketish kerak raketani qayerga qursam ekan a nima bu zumradmi bo'lishi mumkin emas naqadar ko'p hoy kimdir bormi bu Bo piramida kimga tegishli hoy kimdir bormi hech kim yo'qqa o'xshab ko'rinyapti xo'sh agar bu kimnikidir bo'lsa u yo'qotib qo'ygan agar men uch bor kimnikiligini so'rasam va hech kim javob bermasa bu piramida meniki bo'ladi to'g'rimi kimniki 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 endi bo'ldi meniki ha endi men boyman hammasini kavlab olaman -ol yaxshiyam menga bergan ekan buni ichi ham to'la ekan men aniq boyman bu narsalarni ham olib olay bir ikkita balki osqotar hammasi mana shunaqa bo'lganda aslida rostini aytsam men u yerdagi zumradlarni yarmini ham ko'rganim yo'q agar xohlasang marsga uchib yana qolganini ham olib kelishimiz mumkin birgalikda nima deysan ha? bundan ham moymo'ib ketardikg qishloqi e, bilmadim menimcha sen siz ham birovni narsasini so'ramasdan olgansan yana shuncha zumrading bor menga ham sh ta ber bo'lma. senda juda ham kop ko'pku kő, bloklardan ham beri a, a bo'ladi yetadi menga shu rahmat qishloqi aytgancha bugun kechqurun bayramga kelish esingdan chiqmasin a bayram da da? bayram uyushtiryapsanmi yo'q meni vaqtim yo'qroq edi meni juda ham juda ham ko'p ishim bor ha mayli bo'lmasam do'stlar rostini aytsam qishloqi uchun xursandman mana boyib ham ketdi bizni sharofatimiz bilan bizga ham zumrad berdi nechta zumrad bo'ladi bu ellik bitta yomon emas yomon emas axir shunchaki berishganini hisobga olsa bu juda ham zo'r sandiqni mana shunaqasini to'ldirib qo'yamiz endi esa do'stlar men xuddi videoni boshida aytganimdek uyni taxtasini almashtirish kerak esinglardami kech tushib qolmasdan hamma taxtalarni almashtirib chiqish kerak qishloqqa hali ham gapiryaptimi nimalardir deb ha mayli tezroq ishlash kerak bugun ulguraman deb o'ylagandim agar shoshilsam haliyham ulgurishim mumkin xo'sh birinchi bo'lib mana bularni almashtiramiz mana bunaqasidan menimcha allaqachon chiroyli ko'rinishni boshladi faqat mana bu taxtalarni ham almashtirish kerak yo'qsa unchalik rangi tushmayapti mana bularni olib tashlaymiz-da. mana bularni o'rnatamiz qishloqlar bazmni ham boshlab yuborishdi men esa uyimni tugatdim dadam qanday yoqdimi hamma joyni rangga mos qildim hattoki hamma narsanida xullas hattoki norvanni ham qarang Norvanni qanchalik chiroyli o'lib qolish mumkin bu chiroylikda. qishloqlilar esa mazza qilib o'ynashyapti menda esa u yerga borishga kuch ham yo'q boshqasi ham yo'q kelinglar sizlarga tepa qavatni ham ko'rsataman mana bu yer ham hammasi o'sha qora daraxt stilda menimcha juda ham chiroyli chiqdi muhimi mu ajralib turibdi Zumratli uyga o'xshagan darajada emas-ku. muhim emas yana sizlarga tashqardan ham ko'rinishini ko'rsataman dadam menimcha tashqardan ham yaxshigina chiroyli ko'rinyapti sizningcha qanday ko'rinayotganini esa izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin menga bu juda ham qiziq qishloqlarni qaranglar sakrashinio oh. biz qishloqilar qishloqilar yoi qo'shiq aytishdi qotirib qo'yishmaydiku ha mayli undan ko'ra men yotaman to'xtanglar zumradlarni bir chekkaga qo'yib mana ham solib qo'yay shuncha yuk bilan uxlamaymanku axir ha mayli xayrli tun do'stlar va nihoyat turdime bu qishloqlarni bayramlari hattoki tushlarimga kirib chiqdi ishonasizlarmi tushlarimga menimcha ular kechasi bilan faqat qo'shiq aytib chiqishdi shekilli qani ko'raylikchi hozir ham qo'shiq aytishyaptimikan qani nima zombi qanaqasiga bo'lishi mumkin emas nimaga ular zombiga aylanib qolishgan do'stlar qishloqdagi barcha qishloqlar zombiga aylanibdi lekin nega nega bunday bo'lishi mumkin hoy qishloqi meni tushunyapsanmi hoy men bu yerdaman yo'q do'stlar foydasi yo'q u meni eshitmayapti ham tushunmayapti ham do'stlar menimcha doktorni chaqirishga to'g'ri keladi umid qilamanki u yordam bera oladi yo'qsa bilmadim nima qilamiz shaharga borishga to'g'ri keladi bu shaharga kelgunimcha quyosh ham botdi Ish qilib doktor tezroq topsam bo'ldi oh, ana doktor doktor sizda juda ham muhim gapim bor to'xtab turing doktor xullas qishlog'imizda shunday ish bo'ldi hamma qishloqlar kechasi bilan bayram qilib chiqishayotganda ertalab ko'rib qarasam esa hammasi zombiga aylanib qolibdi Nima bo'layotganiga tushunmayapman menga tushuntirib bering iltimos buncha vahima <laughs> qilasan <t> o'zingni oh> Hali <t> ham salom berishni o'rganmadingmi oh> sen e doktor qo'ysangizchi hamma qishloqlarni hayoti xafosida deyapman siz esa nima balolar deyapsiz e eshityapsizmi o'zi meni ha ahvol jiddiyga şey o'xshayapti unda meni qishlog'ingga tezroq olib bor o'sha e, yerda şey ko'ramiz qolganini ha doktor unda tushunarli tezroq orqamdan yuring i̇şte, eshityapsizmi ha eshityapsiz işte, shekilli orqamdan yuring tezroq qishloqqa tezroq borishimiz kerak xo'sh doktor mana keli ko'rib turganingizdek hamma qishloqlar zombiga aylangan nega bunaqa bo'lganini o'zim ham tushunmayapman qarang siz hammasi bir xil zombiga aylanib qolishgan ha ahvol sen aytgandek jiddiy ekan unda sen hoziroq konga borib qirqta oltin kavlab kel qolgan narsalarni esa o'zim tayyorlayman tushundingmi tezlash men kimga gapiryapman boydan beri snku ha bo'ldi hayolim ketib qolibdi ho'p doktor hozir bo'lmasam men konga borib qirqta oltinni kavlab kelaman siz esa qolgan narsalarni tayyorlang e, nimalar de deyapman o'zi shunaqa dedizku kon qaysi tarafda edi mana qirqta oltinni ham kovladim doktor shu yerdamisiz mana oltinni kovlab keldim endi bularni nima qilay a nima qilay bularni erit kallavaram shuni tuzukroq aytsangiz bo'lmaydimi mana eritaman yaxshiyam ikkita pechkam bor buni bunisiga yigirmata qarang do'stlar men zo'r pechka topdim bunga hattoki hech narsa solishi kerak emas eritish uchun shunchaki narsangni solasan u esa eritib beradi qanday qulay oxirgi oltin va 20 yigirmatasi tayyor bucha sekin pishiradiya tezrog'ini bo'lar bo'larkan yoqilg'i tejaguncha Buni bunisida ham 20 ta va nihoyat 40 tasi tayyor bo'ldi o'ylaganimdan ko'proq paxt tayyor bo'lishdi lekin doktor mana 40 qirqta oltinni olib keldim endi nima qilay sandiqni och hamma kerakli narsalarni solib qo'ydim aytgancha men zumratlarni ham o'rganib chiqdim ularni tarkibida mana shu qishloqlarni kasal qilgan virus bor ekan hammasiga zumratlar aybdor hammasini yo'qotish kerak do'stlar demak hammasiga zumratlar aybdor ekan-da. bu virus marsdan kelgan bo'lmasam qishloqini qutqarganimizdan keyin unga aytamiz bu zumratlarni hammasini yo'q qilish kerakligini menimcha u bunga rozi bo'lmaydi, bo'lmaydiyu undan ko'ra kelinglar oltin olmalarni yasaylik keyin buni muhokama qilaveramiz oldin bu qishloqini qutqarib olish kerak xo'sh menga bloklar kerak bo'ladi mana shu ham bo'laveradi shuncha kavlaganima ham mayli endi tepaga qurib chiqaylikchi tepadan qilamiz chunki hozir pastdan kirsak bizni menimcha o'ldirib tashlashsa kerak bu zumratlarni olamiz va yaramas qishloqqa shu yerda ham tejagan shuncha zumrati bo'lsa ham ham mayli mana shu yo, hozir tushib ketamiz Yaxshi mana bu yerni qani olsam bo'lar bo'larkan yo'q biz xato yo'ldamiz Yaxshi bu yoqqa qarab buni sindiramiz namuchu zumrad bloklari sekin ya. o mana shu yerga tushsak bo'ladi mana bularni ham sindirib olay endi pastga blokni qo'yish kerak mana bunday hozir qo'yaman ana tayyor salom qishloqlar negadir xunuk bo'lib ketibsizlar xafa bo'lmanglaru ha mayli bu yerni sal kengaytiray hoisi nimaga meni ko'rmayapti hammang kel bu yoqqa kelinglar bugun chegirmalar hammaga bittadan oltin olma eshityapsizlarmi keldinglarmi hammanglar ekan. Yo, hozir birontasiga tegmay qolsa keyin nima bo'ladi yana damlama tayyorlash kerakmi yaxshisi hammasini bir joyga yaxshiroq yig'ib olay yoki sal pastroqqa tushib olsammi? qoch e, qishloqqa blok qo'y, e, qo'yishmaydida ha mayli bo'lmasam shu yerdan ota beraman. ana bunisi nima qilyapti voy bu buyoroqqa kel ko'rmay qoldim mana voy bu buyoqroqqa kelyapman nimaga ishni qiyinlashtirishadi-ya? o'zlari zombi bo'lsa ham shunchalik Sum, bibi zombida ahmoq hammasi mayli xafa bo'lmanglar qishloqlar xafa bo'lmanglar, bu haqiqat endi damlamani otamiz va olmani beramiz har bir o'zim e, yeb qo'ymasam bo'ldi hozir ikkitasi e, qani ma mana mana, mana senga yana bittasi qani bo'ldi berdim hozir o'laman shekilli yo'q u ulgurdim e hozir o'zim ham o'lsam kerak deb o'ylagandim lekin tirik qoldim muhimi virusga chalinmadim chunki menda mana bunaqa ajoyib bo'lmasa ham sariq kiyimim bor endi esa kutish qoldi menimcha yaxshi tepaga chiqib olaman ularni kuzatib turish uchun yana bir baloni boshlashmasin zombi bo'lib ham bir baloni boshlayverishadi bular ularga baribir qani turibsizlarmi qishloqlar ta, beshta beshtasizlar a bo'ldi endi kutish kerak ur sizlar qachon qishloqiga aylanishinglarni umid qilamanki bunga unchalik ko'p vaqt ketmaydi qani yaqinroq turib olmoqchiman bular qo'ymaydi blok bula qo'yishga ham o oh, mana qo'ydim faqat oldimga chiqmanglar endi esa ani yotoqni sindirish kerak nimaga bular xalaqit beraverasizlara men bedvars ko'p o'ynaganman yotoq sindirish bo'yicha ustasi farang vo ko'rdinglarmi sindira olaman dedim dedimku endi mana buni sindirib tashlaymiz mana buni ham olib tashlasak qulayroq bo'ladida qani ishqilib yonib ketishmaydimi yo'q ularni kallasiga quyosh tushmayapti bo'ldi endi kutamiz bular qachon qishloqiga aylanisharekan

yana qanaqadir oq narsalar bormi qo'limda bular nima ha mayli muhim emas o'zi bu qishloqlar bugun erta yana qishloqiga aylanishini rejalashtirishyaptimi o oh, ana qishloqi qoch qishloq qoch qoch men bularni chalg'itib turaman ha men qayerdaman nega zomiylarni orasidaman yordam yordam menga yordam beringlar iltimos qishloqi vohima qilmasangchi hozir bular ham qishloqiga aylanadi vohima qilma vohima qilmay tur ozgina bo'larkanku mana yana bittasi endi kim? Qana qaysi biring endi qishloqqa aylanasan bo'linglar tezlashinglar endi vo oh, ikkita qoldi Qana qana hozir ozgina qoldi menimcha sizlar ham aylanasizlara ha? u yoqqa ketmanglar bu yoqqa kelinglar sen nimaga aylanyapsan dup raqsni du ketmanglar u yerga Ha, bu yoqqa kelinglar de. bu yoqqa kelinglar qani kelinglar o oh, bular ham qishloqiga aylandi va nihoyat hammasi qishloqqa aylandi doktor biz hammasini uddaladik hammasi qishloqqa aylandi vazifa bajarildi sizga esa katta kattakon rahmat hali vazifa bajarilgani yo'q Buzumratlarni deb bu qishloqlar de yana kasallanishi mumkin shuning uchun bu zumradlarni hoziroq yo'q qilish kerak yo'qsa bu virus butun dunyoga tarqashi mumkin sizga aytishga oson lekin siz bilsangiz edi bu zumratlarni hammasi kimga qarashli ekanligini siz bunday oson gapirmagan bo'lardingiz endi u ekan bilmadim ha boshim og'rib ketyapti juda hama qishloqqi sizlarni zombiga aylanganinglarni sababi mana shu zumradlar ekan bularni hoziroq yo'q qilish kerak bu yerdan keginmi zumradlarimga qishloqqi sen tushun sizlarni hammangiz mana shu zumradlarni deb zombiga aylandingiz esingdan chiqib qoldimi bularni yo'q qilishga majburmiz bu yera kim bo'ldi bu odam doktor sizlarni mana shu odam saqlab qoldi salomlashsang bo'lmaydimi menga baribir kimligi men baribir bar bar uyimni sizlarga bermayman bilasanmi men bu bloklarni qancha paytga uvladim yo'q men buni bermayman agar bermasang tortib olamiz tortib olasan tortib oli ko' kera emas mana sanga a aqldan ozdingmi nimalar qilyapsan hozir o'ldirib qo'yasanku men hozirgina seni hayotingni saqlab qoldim sen nimalar qilyapsan oqi o'zingni bosib ol doktor doktor unga teginmang mayli u aqldan ozgan lekin o'ldirish shart emas doktor bo'ldi o'zingizni bosing ha olbudatrinni nimaga meni quvlayapti men bunga kechasi bilan damlava tayyorlasam u bo'lsa meni qanaqadir arra bilan chopib ketmoqchi bo'lyapti shloqi o'zingni bosib ol nimalar qilyapsan axir shunday qilmasak butun dunyo virusga chalinishi mumkin unda biz hech kimga yordam ber olmaymiz ma buni ol uyingni buzishni boshla tezroq mayli mayli buzaman lekin buzgim kelmayaptida shuncha mehnatim qishloqi sandig'ingdagilarni ham oldim hammasini lavaga tashlab yuboramiz essizgina shuncha kovlaganim soatlab kovlagndia endi hammasini lavaga tashlashga to'g'ri keladi ming afsus men bularni hammasini insoniyat uchun qilyapman bilib qo'y qishloqi sen to'g'ri yo'l qilding mana buzib ham bo'ldik hamma narsalaring sandiqda oxirgi marta qarab ol eh essizgina zumratlarim endi esa sandiqni sindiramiz eo'zimga ham yoqmayapti shuncha zumradlarni lavaga tashlab yuborayotganim lekin boshqa iloji yo'q va xayr hammasi yondi ketdi ha ming afsus ha mayli endi nima ham qilardik en endi men kimnikida yashayman nima urasan axir men to'g'richa so'rayapman men kimnikida yashayman balki kimnikida yashashim mumkin balki senikida yo'q yo'q seniki kichkina hoy qishloqim banki senikida yasharman senikida joy bormi yo'q menikida joy boryoqol mayli unda boshqasidan so'rab ko'raman arti arti aytgancha sen uyingda yashab tursamchi men uyimni yaqindagina ta'mirlagandim lekin men tepangi qavatda mayli qishloqqi qarshiligim yo'q bitta hech narsa yo'q baribir menimcha biz kerakli sayyorani topdik ha radar shu yerni ko'rsatyapti demak mayoq shu yerda u holda hujumni boshlaymiz